Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan kuzatuvchilar. Navbatdagi darvozamiz Quvaga keldi, Farg'onani Quvasidamiz. Ikki qavatli, 1.8 lista bo'lgan. Yo'llar o'ng profilda bo'lgan, taglari o'nli швеллер. Listlari 1.8, ikki qavat. Ustiga taxiga lazer ham qo'yganmiz. Ham orqasidan bekitib ham berganmiz. 8 ga 4, 1.7 bo'lgan, зубр замок. Kimda kerak bo'lgan bo'lsa, ekran tagida nomerlarimiz bor. Стекловата lari bor. Tepasi ham o'ng bo'lgan. Uch tomoni o'ng bo'lgan, tagi швеллер o'nlik. Narxi 1 200 000dan 1 600 000gacha. Mana orqa tomoni. Orqa tomonda ham 1.8 list, ulug' puloq degan narsa yo'q. Mana orqa tomondan bekok. Oldi tomondan lazer, orqa tomondan bekok. Agar kimda kerak bo'lsa, bemalol ekran tagida nomerlarimiz bor. Agar o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, berishingiz mumkin. Faqat bu bundan tashqari darvozalarimizni ham o'zingizga yoqqan bo'lsa, tashlasangiz narxini aytib beramiz. Deb kelib o'rnatib berishlari ichida. Videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yasiz.